assalomu alaykum uyg'urlar haqida gapirinan ko'ryapsizmi yani, mana uyg'urlar haqida gapirmaymiz hech vaholanki uyg'urlarni ahvoli ham xuddi shunday falastindagilarni ahvolidan battar uyg'urlarniki falastindagilar hop boya g'azo o'zi bitta alohida respublikada yashab kelayotgan edi bu tomon nima bu, tamam, bu mahmud abbos boshqarayotgan tomon tamam, ular alohida bir falastin sifatida yashab kelayotgan edi g'azo va falastin bo'lib ikkiga bo'lingan edi mustaqil yashab kelayotgan uyg'urlarchi uyg'urlar butun bir zolimning changalida hech kim gapirmaydi hech kim na o'zbekistondan na qozog'istonda birortasi masalan gapirmaydi gapir olmaydi va biz ham talab qilmaymiz qani bugun falastinni talab qilayotganlar uyg'urlarni ham talab qilaylik ana adolat shunda bo'ladi tarozni ikki pallasini bir qo'yaylik uyg'urlar ham qirildi yarmi undan tashqari e, o'lsang o'lib ketasan qutulib ammo lekin ularniki juda yomon tiriklayin dinini o'zgartirib tiriklayin hatto xudo deyolmaydi hatto xudo rahmat qilsin deyolmaydigan hattoki assalomu alaykum desa ushlab ketyapti unga qani bir unga ham bir chiqib namoyish qilaylik qani butun dunyo bo'ylab bir namoyish qilaylik uyg'urlarni himoya qilib efir juda yaxshi debdilar